Assalomu alaykum, akalar. Mana shu amaki 60 ga qarab ketyapti. Oyog'i oqsoq. Mana shu eski дом larda. Mana qarang. Mana shu eski дом larda дворник lik qiladi shu kurab. Ko'ryapsizmi? Дворник lik qiladi kurab. Do'stlar, ko'rdilaringmi amakini? 60 ga kirgan. Chetda дворник lik qilib yuribdi. Oyog'i og'riydi sovuqdan-da. Mana anchadan beri shu yerda amaki. Mening maslahatim shu, 60 50 dan o'tdimi, baqa kelishni keragi yo'q. Qiynalasizlarda endi sizlarga, bola chaqaga yaxshi, hammasi yaxshi yuribman deydi-yu, endi baribir qiyinchiligi bor. Keragi yo'q bunaqa chiqarishdi 50 dan o'tgandan keyin Moskvaga, Rossiyaga. Biz kerak bo'lsa yosh bo'lib turib o'zimiz qiynalyapmiz.